Kaçandır sözlerim yokup çıkadı. Kaçandır ularını yotga olasam. Saçların yelkemden akıp çıkadı. Kaçandır sen beni sevip kolasam. Çöçüp yıkanasan şirin sözlerden. Adaksız düşlerin sıkuğularından. Hicalat artmayın tüyüğularından. Kaçandır sen beni sevip kolasam. Kaçandır çobbalar kızıp yanağın, kaynak musalarını sezip yanağın, işana verden bari şan karağın. Kaçandır sen beni sevip kalasan, lablarin tüyede ismimni ayta, va şundan başlanar hayatın kayta, közlerinde akkan gubarını arta. Kaçandır sen beni sevip kalasan, bungacha hijronga o'rtanib o'tay, ishqi shevalarni o'rganib o'tay, hozir qulog'ingga bashorat aytay. Qachondir sen meni sevib qolasan. Ona bola bo'lishingiz mumkin. Gullarga siz haqda ertak so'zlayman. Tongning yulduziga ismingiz berib o'zimdan ham sizni yaxshi ko'raman. Yaşayman min sizni sog'inib. Kutishlarim bir kun bo'lar afsona. O'shal kun yaşayman baxtlarga to'lib. Bo'laman dunyoda go'yo yagona. Hozircha yaşayman sizni sog'inib. Salomat bo'ling. İstaysizmi yok mu? İstaysizmi yok mu takdir aylanıp? İstaysiz mi yok mu kaytıp kelaman? Hey sağınmagan közingizden aylanay. İstaysiz mi yok mu sizni sevaman? Başingizde yaprak bulup aytaman, poyingizde tuprak bulup aytaman. Uşa tuprakta ham müştak bulup aytaman. İstaysiz mi yok mu sizni sevaman? Tarbiya ostonasi makon emas. Diling tub-tubiga ko'chirgin meni. Yuragim ko'ksimni aytayotgandek, ismingni takrorlab aytayotgandek. Oh, naqadar, oh, naqadar azobi cheksiz bir lahza urmagan yuragim sensiz. Sen meni hayotim, sen meni hayotim, orzu osmonim, umrim mazmunisan har bir nafasim. Balki sen yasharsan dunyoda mensiz, men qanday yasharman jonginam sensiz. Mayli-da, kimgadir yoqsa yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidik? Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa. Rayhon hidlaringni yo'llarimga sep, kut meni har oqsham ko'k oy qizarib chiqqan. Faqat yig'lamagin, faqat yig'lamagin, aybim nima deb? Aybing onang seni chiroyli tuqqan. Menga bir bo'lsa hadya et. Ey go'zal yar, bol tomsin lablaring sohillaridan. Ayt, sendek sulu yana qayerda ham, tepa qo'rg'onda ham bor. Kipriklari uzun. Kokillaridan. Istatiz chunki men hozir oldingda sevdim sevganimdan uyalmoq nechun? Barcha farishtalar sening qalbingda ijarada turgan qizlar men uchun. Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa. Xudo xohlamasa uchrashamiz. Sevgilim sezdirmay sevardim sizni. Sog'inch sinovlarda sinardim sizni. Samo sirlarini so'zlardim sizga. Sevginim, sevgim sovg'adir sizga. Sevilmoqlik uchun keldik dunyoga. Ishq o'tin bo'layin uchoqlaringga. Bizni yaratgandir qodir Xudoyim, ishqning baland dori sirtmoqlariga. Kecha kunduz faqat seni o'ylaganim rost. Ko'rgim kelib devoringdan bo'ylaganim rost. Yuzi anor, so'zlari bol, sohib jamol deb onamlarga maqtab seni so'zlaganim rost. Chiqa qolgan qiynamasdan senga zoringni, yuragini o'tda yoqma beozoringni. Tortayin deb men bechora yetiboringni.
mahallangdan qo'shiq aytib o'tganlarim rost. Nega menga alam qilarkan? Xohlasangiz boravering o'sha go'zal yoniga. Nega menga alam qilarkan? Hamroh bo'ling mayli uning har bir oniga. Nega menga alam qilarkan? Yuragimda uraman mushtlab. Yana uraverar sokin bir tekis. Alam qilsa lablarim tishlab. Nega menga alam qilarkan? O'ylaysiz-da, o'zingizni dardlarimga darmon. Unutmang, vaqt deganlar ham bor. U o'tgan sari yaralar bitadi. Unutilar bari dargimon. Nega menga alam qilarkan? Nima? Men bevafomidim? Axir sizga o'xshamayman-ku. Hayolimda chizaman u mag'rur jismingizni. Ko'mib tashlayman yuragimga ismingizni. So'ng yashayveraman. Garchi sizsiz ham yolg'iz. Nega menga alam qilarkan? Ko'zlarim toliqdi yo'lga termilib, ko'nglim bir yig'ladi sevib sog'inib. Davo bo'ldi ishqingdan ibodat topib, jamoling jonimga oromligi rost. Dunyo dardlarini ko'tara olmadim, yuragim bag'riga sig'dira olmadim, sog'ingan kunimni qaytara olmadim. Jamoling jonimga oromligi rost. Sevdim, sevdim dunyolarni o'zimdan kechdim, umrim bo'yi vasiningga yig'lanib o'tdim. Bilaman, bilaman kelmaysan, ammo men kutdim. Jamoling jonimga oromligi rost. Aşklar sevgisidan kechmaydilar. Muhabbatim arzon garov sotmaydilar. Bevafolar ishqdan sira yondim demas. Muhabbatsiz yurak asli yurak emas. Qantasalni maqtashadi voli bilan, go'zal qizlar chiroylidir xoli bilan. Qiz yigitlar sevishsalar ayb emas, qaysi kampir sevishmagan choli bilan. To'xtanglar. Sizlarni ko'rayotgan mana shu masalada.